No'mon tog'a, chidolmayman, No'mon tog'a, chidolmayman. O'g'lingizni birinchi o'rinda sog'lig'i haqida aytmoqchiman. Men oshnasi bo'lib turib, ketini ochaman hozir, qarab turing. Birinchi o'rinda ichyapti. Yo'q, Ikkinchi o'rinda chekyapti. voy tavba qildim. Uchinchi o'rinda nos tortib trivandom qilyapti. Voy o'layman. Hali sen shunaqa shunaqa yursaman, buyog'iga ketolman. To'xta. Dada, men ichkariga kirib turay. Shoshma, og'ayning kelyapti. Assalomu alaykum tog'a. Assalomu alaykum tog'a, bitta gapni aytaman deyapman. Tilim sepidan chiqib ketay deyapti. Ayt o'g'lim. Yangi yil kuni o'g'lingiz fonus uchirgan, birovni tomiga tushib yonib ketgan. Hozir K5da yig'lab o'tib ketdi bechara. Voy o'layman. O'g'lingiz telefonni olib bersangiz, men o'g'lingizni qanaqa behayoligini isbotlab bermasam, Telefonni olib kel. Telefon, telefon, mana telefon. Google tarixiga kiramiz. Mo'ni qarang. Mo'ni qarang. Adib Brothersning qisqa hikoyalarini ko'ramiz. Nima edi bu? Voy o'layman. Sen qo'yog'ini kaltayishi sababi bor. Sen do'stlarga sotqinlik qilgansan. Sen menga Instagramda video tashlading. Oshna mana uni ko'rgan, vahshiy kulgili ekan dedim. Ha, tupoy, men senga 5 minut avval o'sha videoni tashlagan edim-u. Sen ko'rmagansan. Endi men seni ambulatoriyaga admin qilaman. Tog'a chekyapti. Mo'ni qarang. Mo'ni qarang, chekyapti.